Kimdir savol berdi. Aytgil Muhammad, yolg'iz sen rasulsan yorug' olamga. Kimga ko'p yaxshilik qilay o'zing ayt, ota-onamgami yoki bolamga? Rasul javob berdi, tingla ey ummat, so'zimni 3 karra quloqqa ilgil. Imkon topa olsang dunyoda avval onangga yaxshilik qilg'il. Bu hikmat sharhini o'yladim uzoq. Chindan ona erur qiblai olam. Garchi padardirmiz barchamiz, biroq onalardan tug'ilgan payg'ambarlar ham. Kimdir savol berdi. Aytgil Muhammad,